assalomu alaykum fazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun oddiygina qaynoq suv yordamida har doim o'xshab chiqadigan o'zi juda ham ishib pishganda ham qaytib ketmaydigan juda ham mayin chiqadigan pirog tayyorlaymiz bu usulda tayyorlasanglar har doim o'xshab chiqadi xudo xolisa. demak bu kerakli masalliqlarimiz eng avval toza quruq idishimizga 4 dona muzdek tuxum solamiz 150 ellik shakar va bir chimdim tuz solamiz mikserda 5-6 daqiqa ko'pirtiraman oddiy qo'l mikserida kamida 7-8 minut ko'pirtirishinglar kerak massamiz 2-3 barovar ko'payib oppoq tusga kiradi mana Mene, mana shunaqa bo'lguncha ko'pirtirasizlar endi bunga 200 ml millilitr hidsiz o'simlik yog'i quyib mikserda yana yengil aralashtiramiz uzoq ko'pirtirmaymiz mana endi elakka 250 yuz un bir choy qoshiq разрыхлитель va bir choy qoshiq soda solamiz hammasini birdan elakdan o'tkazmaymiz ozginadan elakdan o'tkazib venchикda ehtiyotkorlik bilan aralashtiramiz Bu yog'iga mikserda aralashtirishni tavsiya qilmayman aks holda ko'pirtirilgan tuxum o'tirib qoladi mana hozir xamirimiz juda ham quyuq endi bunga hozirgina qaynagan 150 ml qaynoq suv quyamiz suvni hammasini birdaniga quymanglar ozginadan suvni quyib xamirni aralashtirishda davom etamiz qaynoq suv soda bilan reaksiyaga kirishadi va xamirimiz pufak pufakli bo'lib juda ham ishib pishadi mana xamirimiz biroz suyuldi endi buni qolipga quyamiz qolipim diametri 28 sakkiz ustiga xohishga ko'ra yong'oq sepib qo'ysanglar bo'ladi mana endi buni 180 gradusda duxovkada taxminan yarim soat davomida pishirib olamiz Ya'ni o'zingizlar duxovkalarga qaranglar mana qanchalik ko'tarilib pishganini ko'rdinglar pishgach albatta yog'och cho'p yordamida tekshirib ko'ramiz va avval qolipda biroz sovutamiz so'ng qolipdan chiqarib to'liq sovigandan so'ng kesib dasturxonga tortsak bo'ladi mana o'rtasi avvalgi xamir holatidan deyarli ikki barovar ishib pishgan bu pirogimiz mana juda judayam ishib do'mboqqina bo'lib pishadi o'zi yam mayin ichlari сочный bo'ladi quruq bo'lib qolmaydi o'zi o'ziyam pishgandan so'ng qaytib ketmaydigan piroglardan bo'ladi albatta hamma qoidalarga rioya qilgan holda tayyorlab ko'ringlar sizlarga albatta yoqadi deb o'ylayman endi esa yoqimli ishtohat işte tilab keyingi videolarda ko'rishguncha xayrlashamiz